Yomg'irli kunlardan keyin mana kartoshkalarimiz ham yaxshigina rivojlanib o'sib qoldi. Hali suv ichganicha yo'q. Mana shu holatda. Yaxshigina yomg'ir yoqqani kartoshkalarimizga yaxshigina sezilarli darajada o'stirib, palaklari ham kattarib qoldi. Hozircha mana shu holatda yaxshi rivojlanib ketmoqda. Mana shu kartoshkalar 35 kunlik holatdagi mana shu holatda. Ekilgandan buyon mana shu 35-kuni ekinlarimizning holati mana shunaqa. Keyin bu yerda bir sinov amaliyoti uchun bir narsalar qilingan. Uni keyingi videolarimizda bir yoritib beramiz bu nimaligini. Bu yoqqa pomidorlar ekilgan, pomidorlarga suv qo'yilgan, suv tomib yotibdi. Keyin biz bir qiziqib o'zimiz yerga yaxshigina nuri berib ishlov beramiz. Mana shu yerlarga ham har yili bir gektariga bir 100 tonnadan oshiq go'ng qo'shiladi. Go'nglarni yaxshi berib ishlov beriladi. Shuning uchun ham hosil o'ziga yarasha bo'ladi. Agar ishlov bermasa, ovqatlamasa, hosillar yaxshi bo'lmaydi. Nurini biz katta 20 tonnalik mashinalarda olib keltiramiz. Mana shu bir 20 tonnalik mashinada kelgan holati. Endi maqsadimiz chirimagan nurini berayotgandik. Uni har xil zararlari, o'ziga yarasha zarar taraflari ham ko'proq o't bosib ketadi. Shuning uchun mana shu joyda biz ikkita yama qozib qo'ygandik. Yaqinda qozdik. Qazib, to'proqlarini chiqarib, mana shu joyga bir 25 tonnadan ikkita yamaga nuri tushirganmiz. Xudo xolasa bu yamaga to'ldirib suv kiritib, mana shu nurlarni bir yuvib, ustidan biogomisni chuvalchanglarini tashlash niyatimiz bor. Yerlarimizga asta-sekinlik bilan mana shu chuvalchanglarni ko'paytirib olsak, keyin biogomis bilan o'simliklarni kattalashtirardik. Har oy bitta ikkita mashinada go'ng tushiriladi. Kun botish arafasida hozircha. Bizda hozircha mana shu holat. Like bosing, kommentariya bildiring, o'z fikringizni qoldiring va obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying.